Kirmaydi, rezinkalari bor. Вообще zo'r ekan. Qani mana. Mahmudjon maskasini topdi endi mana. Bu Navoiylarga kerak emas bu. Voy, Navoiylarga nima? Xonadonga kerak lekin. Xonadonga kerak. Xonadonga kerak, Navoiylarga kerak. Ular bu tomonga. Ha, o'zidan yaxshi usta, tandirlar ham solmasin. Endi necha ser solamsa, ha, o'zi ko'pchilik yozishar mumkin. O'sha besalom boshlab olib, Uy. Удар ku, удар ku. Ustoz shuni 600 mingga o'pdilar. Obunachilar, hozir buni sizlarga обзор qilib beraman. 600 mingga arziydimi, yo'qmi? Buni bitta ko'ramiz endi. Qani. Bismillahirrohmanirrohim. Ustoz shuni 600 ga oldingizmi? Ha, ochib ko'r, baqa oling, o'ylamasdan, de olib, ko'ring uni. To'rt etaj deymi bu? Ochaveringchi. Tasanno, tasanno. Voy, bu bola ishlatilmagan ham bor ekan mana. Necha pulga? 600 ga. Chamadon 300 mingga bermadi-ku uni. O'shada. Ro'z chamadon 600 ming yo'q. Endi bitta gapda, ish quroling soz bo'lsa, mashaqqating oz bo'lsa. Bu ustalarga bo'lmaydi. Mosh ustalari bor-ku, ularga bo'lmaydi-yu, lekin menga bitta o'zim ishlasam, birovga bermasam, menga yetadi. Bu, ha? Ancha yetadi. Bitta o'zim ham buni qarayman. Bu nimalargacha bor ekan bu? Bu mixlargacha bor ekan. Ha, metri bor, pilaklari bor, ha. Hech narsani o'zi unutilmabdi-da bu yerda. Bolig'i ham bor, hamma narsa, paychi, paychi, hamma. Bunaqa kiliklaydigani ham bor. Manzur bu. EP mi bu ustoz? Gap yo'q. Yo'q, ip emas, ip. EP bo'lganda ishonaman, lekin 600 mingga Berib qo'ymas. Ha. Oddiy mana shu ham 50 ming so'm yaqin. Man bitta Shunaqa. kattaroqini olganman. 55 ming, 60 ming olgan. Shotgachi. Ular endi ular Bu komplekt. I ha, bunaqa narsalargacha bor ekan. Kichkinasi ham bor, kattasi ham bor. Omad tasanno. Atverkani qara. 1 2 3 4 5 6 7 8 10 11 12 13 14 15 16 16 ta otvertkasi bor ekan. Mana o'zi nima narsalar endi mana shu narsa. Mana unga almashadiganlar. Ha, bu zo'rligi Voy. Mana bu kattasiniki. Mana bunda burab o'tirmaysan-da. Ha, yo'q. Aslamlar moshta tuzatadigan ustalar ishlatadi Bu buni. Ha? kattaniki, bu. Bu o'zi shanba bozorida o'zida mashina 100 ming, 150 ming deydi. Mana bundoq bo'ladi. 600 mingga tasanno. Mana. Yo'q, o'shada o'shanda qiyinroq, ha? Вообще qiyin. Mana. Ket. Ya biroq sovg'a qildi. Ha, yo'q. Sovg'ami 600 mingga rostdan 600 berdim. mingga oldim mana shu uni. Damachaga ketadi-ku. Manzurbek bilasiz. Ha. Qanotga qarab ketishdi. Ha. O'sha yerda olib kelgan ekan. Nechi pul desam 650 ming dedi. Men aytdim 600 ming berib qo'ya qoling menga dedim. 600 ming oldim. Bu hozir to'g'risi gap haqiqatan нереальный narsa. Buni olib qaraganda 50 dollar ham emas ekan. Nimaga degani mana shu chemodanni o'zi ham alyuminiy ekanda. Ularga ham bu. Ha, voy voy. Ham bor, Manzurbek. Agar Qani bitta ko'taringlarchi. agar dreli ham bo'lganda Voy. Ming yetalab ketaverasiz. Agar drel ham bo'lganda Qaysisi yaxshi, zo'r ishlanibdi. dreli ham bo'lganda dod deb. Bu siz tanish bo'lganingiz uchun berdim bunaqa narsa. O'zi 650 ming sotyapti. Ha, yo'q. 650 ming sotyapti. Tasanno. Voy. Bu o'zi ham yangi ekan, man bevu desam yangi ishlamagan. Shu Endi ishlamagan. haligi ustalarga bo'lmaydi deyotgan joyi, ustalar 24 soat ishlatadi-da. Ha. O 24 soat. Lekin menga Moshta ustida to'g'ri. menga yetadi. O 10 yil, 15 yilga, 20 yilga menga zarur bo'lgan chiq-chiq ishlataman. Lekin hamma yo'g'im bor. Birovni yalinman, uni berib turing, buni berib turing demayman. Metr bor, boshqa bor, bolg'a bor, kesadigan bor. Uka uyda mana shunaqa narsa topolmay rosa qiynaldi. Ha, qiynaldi. Ha. Materiali ham yaxshi Alo. ekan buni. Moshina shlanklar bor-u, shlankani qisadigan xomuti bor. Xomutni bundoq mana yerda ikkita narsasi bor, mana shu tushadi xolosda 11 tushmadi. Mana 11 katta. 11 mana yerda katta. Uni teshigi kichkina. Mana bundoq tiqib turib, bundoq qilsa ochiladi boy xomut. Mana shunaqa narsa Rosa topolmay qiynaldi. Qiynaldi. Haqiqatda u 600 mingga Endi tekinga kelibdi. tekinga emas, 600 ming. Bu arzon berdi. arzon. Xullasi- arzon. Epa oddimizda bunga hozir mana 5-4 yil bo'ldi. Epaga. Mana ishlatib Epa zo'r. mana Ha. svarga qilayotgandim. Mana kaskani kecha oldim. Kaskani. Ha. Bu kaska ham zo'r kaska, bu yerdan Shu, havo u qani bir to'qinchi bir ko'ringiz. Betingiz kuyib ketmasligi uchun anaqa qilinadi. Очки lari ham bor. Oh, oxoni maska topdi. Mana bitta olgan tutunlar kirmaydi, rezinkalari bor. Вообще zo'r ekan. Qani mana. Mahmudjon maskasini topdi endi mana. 25 mingga oldim. Bu ham arzon. 25 mingga Bu oldim. haligi ko'zi Buyam. olmas ekan, ham zo'r ko'rinar ekan. Ha, ko'z yosh qilmaysizda. To'g'ri. Mana bu yerda hozir tok teshiladigan Manzurbek. Ha, yonida. Отвертка lar ham bor, yonadigan. Tok bormi, yo'qmi? Keyin mana bunaqalari bor, набор lari bor. Xohlagan отвертка bor ekan. Kichkina отвертка dan Mana bu tortib ham bor, mana bunaqasi. Hammasidan bor. Bu nimaniki ekan bilmadim lekin. Bu ham Bu ham mana tir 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 qiladigan. Bolt tushib ketsa oladigan ekan mana bunday cho'ziladi, bilasizmi? Ya, magnit. Orasidagi Ha, bo'ldi. Orasidagi qo'tiradi mashina orasidagi. Ha. Ya, oladigan bu. Oladi. Ha. Uzun bo'ladi-da bu, cho'ziladi. Bunaqalar ham bor ekan. Xullas, menga ma'qul kelgani Yo'q narsani o'zi yo'q. hamma yo'q bor. O'shuning uchun cho'tka qilib mana olib Gap yo'q. Mana metali ham nimaga o'xshar ekan haligi? Germanskiy nimasiga o'xshar ekan. Men metali temir buniki. Shunaqa. Temir. Metal temir. Ha, temir. O'zbekiston germanskiyniki anaqa tiniq bo'ladi. Demoqchimanki, har bitta xonadonda bo'lishi kerak. Bo'lish kerak ekan, ha. Bo'lishi kerak. Ishqirovin so'z bo'lsa, mashaqqat emas. Сварка apparatim bor. Mana bunaqa narsani сварка qilayotgandim. Bu haligi qo'shnimiz tomonda ariq degan, ariqimdek qilib tiqib qo'yaman mana buni. It pit o'tmaydi. Misol shu it pit o'tmaydi. Keyin suv kelsa ham toza suv o'tadi, hasha o'shaga to'planadi. Bunday ko'tarib turib, Olib tashladi. Tashladi, olib tashladi bo'ladi. Bu o'zi yaxshimi? Rahmat ustoz. Rahmat. Bu Navoiylarga kerak emas bu. Rost, Navoiylarga nima kerak? Xonadonga kerak lekin. Xonadonga kerak. Xonadonga kerak, Navoiylarga kerak. Gejna kerak. Xo'p, hozir tinch. Aka chiqsangiz, rezansiz uzumni olsak. Ha, yuring. Obunachilar, Xullas bu tomonga ham, ha. Ha, o'zinglar yaxshimisizlar? Tanjoldan salom, assalomu alaykum. Endi muncha sersalom ha, bu deb ko'pchilik yozishi mumkin, o'shuning uchun besalom boshlab yozib deyman, salomlashinglar obunachilar. Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Salom. Mana hushim ketib, Mana buni olamiz. Mana Ochiq turganini olamiz. Uzum bilan chiroyli qilib o'rab qo'yibsiz. Mana shu tursa turaveradi-da endi, ha? Ha? Qaysi vaqtgacha turadi mana shu? Yo'q, turish turmasmi bu tepadan xuddi chimchiq chiqing. Yo, Chimchiq chimchiq, ha, hujum qilmasligi uchun bildimmi qog'ozni? Men aytmoqchiman turishi deyman. Tupida qancha Hoji. Yo'q, hoji, aytib tovoq bor, oling. Mana bu xonada. Qaysi birini o'zi? Tarang turibdi. Ha, shuni oling. Stolga-da. Bugun xullas obunachilar Rossiya Federatsiyasidan shogirdimiz velikda kelayotib, перевал dan tushayotib, velik charxlari aylanib ketgan ekan. O'shandan piyoda kelyapti. O'shani Kimligini bilishdi o'zi. Ha? Kimligini bilishdi deyman. Bu Navoiylarga bilmaydi-da. Aha. Bu Navoiylar ko'radi. To'ppa to'g'ri. Yo, hozir dakanchilar ko'rayotgan bunda. Ha? Bunda ko'proq Navoiy va dakanchilar. Jon bor. Yaxshilik sari kanalida. Hojim tuzimsiz? Assalomu alaykum. Mazur yaxshimi? Qandan so'ngmi? Uzum qaranglar obunachilar. Ana. Musofirdagilar, voy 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 voy. Ey! Musofirdagilar hozir yegisi kelayotgan. Uzib yemaganimizga ham yillar bo'lib ketdi shekilli. Tayyorini olib Haqiqatdan tubidan uzib ha, yo meniki yillar bo'lmadi, şey shu har safar oxunib kelsam korobkalar beraverdilar. Maza qildik lekin. Bu ertaman nonushtaga Mansurbek. Qaymoq bilan yomon ketaveradi. Uzum uzishni bilmas ekansiz do'stim. Mana yerda nimasi bor-ku, tortilmaydi. Mana turibdi-ku, mana. Bundoq qilib turib, bundoq qilsangiz tirsitadi o'zi. Bu yoq hozir u tepasidan bilaman. Ha, tepasidan bilaman debdi. O'zini bunday chizig'i bor, отдельно ajragan. Oling. bundan o'tim bo'ladi. Ha, ana. Bu Alloh taolo hamma narsani hali bilib turib yaratganda. Ha? Ashkichi narigina o'ynama. Endi unday qilib. Aylantirib yotdi-da. To'g'ri. Qo'l tegandan keyin sakraganda. Bismillah. Ha? Yaxshimi? Bay bay bay. So'z ojizligi. Endi maydaroq bo'lib qoldi. Hosilni biz Suv yo'q bormi? Ko'proq qoldirdik. To'g'irlab qo'yibsizmi? Sekin gapirasiz. Ha, kattaroq gapiraymi? To'g'irlab qo'yibsizmi deb? Ha. Yo'q, chiroyli qilib. O, og'zimda вообще qoldi-ku. Ta'mimcha zo'r. Voy voy. Oling. Tani. Bittaga oling deganim yo'q, uzumni oling deb. Ha, bunday qilibmi? Ha, shunday qilib. Mana mana cho'qilamay mana. Novot bo'lganda mana Maza, maza, umuman maza. novot bo'lgan. Obunachi ham Namanganda mehmonlar keladi, pullar tushirib qo'yinglar dedim. Ha, voy qancha. Videoda shunaqa qo'ydik. Siz ham yedirdingiz-ku deb. Nima to'g'ri gapiradi. Ha. Oldindan birov chiqmasa aytmaydigan narsam aytib qo'yadi. Ha. Oldindan birov chiqmasa agar. Birov chiqmasa agar. Ukamiz. Ko'rdim, Instagramda ko'rdim. Rosa anu yangi qurgan kataklarni ichini mana shunaqasidan qilib, rodbillab, ammo cho'tga qilibsizlar. U tomonga hali o'tamiz, uni keyingi videoda ko'rishadi. Keyingi videoda ko'rsatamiz xudo xolasa. Albatta. Qadrdonlarim hali zo'r hali oldinda. Man boshlab oldik, xudo xolasa tugatgungacha sizlarni zeriktirib yuboraman. Keyingi videolarda ko'rishguncha biz bilan qo'yinglar, Sure. obuna bo'linglar, obuna bo'linglar. Sog' bo'linglar. Uzum yemaganlar mana shunisini bo'lsa ham ko'rib, mazza qilinglar. Asosan musofirdagilar. Oh, oh, oh.